Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, hurmatli aziz vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan kvartiramiz Viyana shahrimizning markazida, Shumbolonni yonida, 4-qavatda bir xona kvartira bilan tanishib o'tamiz. Girish eshiklar demir eshiklardan. Bismillah deb giramiz. Kirgandan koridor joyi, o'ng tarafimizda asosiy xonasi, to'g'rida oshxona, chap tarafimizda санузел i joylashgan. Bu yerda прихожка места lar azizlar. Ajoyib xonadon, suv, свет, gazidan muammosi yo'q. Shaharning markazida joylashgan. Zo'r место, yo'lni bo'yidagi дом. 4-qavatda bir xona. Санузел imiz аккуратный ekan, devorlar odam bo'yli kafel qilingan, yuqorilar xavfli qo'yganlar. Bu tarafimiz oshxona qismi bo'ladi, ya'ni oshxonamiz ham devorlari bella краска langan, yuqorilari xavfli qilingan. Aynalar plastik tomlarni. Bu yerda esa форточка qilingan, кухонный mebeli bor, ikki yuzli gaz plita ham o'rnatilgan. Demak, joylari bor azizlar. Dokumentidan muammosi yo'q. Shaharni ajoyib места sida bog'cha, maktab, magazin, bozor hech narsadan muammosi yo'q. Center bozor ham, Daytalam, Dehqon bozor ham yaqin yerda joylashgan azizlar. Marshrut yonidan o'tib turibdi. 7, 5, 19 marshrutlari. Xonamiz размер i 3 10, 5 60 размер ida tushgan. Karnizlar qistirilgan. Eshiklar yog'och eshiklardan azizlar. Аккуратный xonadon ekan, bu yerimizga balkon ochiq, balkondan ega. Menda juda ko'rmaqizlar. Eshiklari bu yerni akfaramlardan, aynalar ham akfaramlardan o'rnatganlar azizlar. Yo'lni bo'yida, shaharning markazida, hamma yeri o'ng'ayli yerda. Narxi 215 million so'm aytilib turibdi, ustida kelishadigan yeri bor. Ozroq xayrina qaytiladi, ko'p qaytilmaydi azizlar. Narx ham zo'r. Местоположение ham zo'r yerda joylashgan. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib tursangizlar, videolarimizga yangilik tashlash uchun sizlar qo'ldan kelgancha arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilamiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.